Obunachilar Bakuda qo'chqorlar sotuvga chiqdi akalar. Erinmasdan videoda oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xolasa sizlarga foydali, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Qo'chqor boshqozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz aka-ukalar. Akalar xudo xolasa Bakuda qo'chqorlarni mana xudo xolasa akamiz Avrorbek sotuvga chiqardilar. Xudo xolasa zotga sizlarga bemalol tavsiya qilaveramiz. Xudo xolasa videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Akalar bugun xudo xolasa hafta kunimizga akalar chorshanba. Boshlangan kunlaring hammalaringga xayrli, barakatli o'tsin. Chesallarimiz akalar 26 avgust 2026 yil akalar. Xudo xolasa mana bunaqa oq quloq, oq tumshuq variantlardan qo'chqorlarda haqiqiy zo'rdan, velikantdan boqaman deganlar bugun aloqada bo'larasizlar. Qaranglar akalar, haqiqiy zo'rlaridan Qirg'iziston Bishkekdan o'tgan. Xudo xolasa mana bu qo'rada turgan. Xudo xolasa bugun sotuvga chiqardilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar akalar. Xudo xolasa sizlarga yordam beramiz inshaalloh. Abrarbek assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Murodjon yaxshi kelib oldingiz, charchamasdan. Rahmat. Xudo xolasa 1 yil oldin olingan qo'chqorlar xudo xolasa ekitishga chiqdi. Sotuvga chiqaryapmiz. Sotuvga chiqaryapmiz xudo xolasa. 20 ta 30 ta sovlig'im bor degan obunachilarimizga xudo xolasa yetkazib olib borib beramiz. Qaysi biri yoqsa. Joning sog' bo'lsin. Soni 6 dona. Soni 6 dona, ha? Hammasi oq yuz. Razrezlik, xudo xolasa qulog'ida berkalari bilan kelgan hammasini bunaqa. Ko'ryapsiz, hammasida bor. Bitta ikkitasi haligi sal yara chaqa bo'lib qolgani uchun olib tashlaganimiz bor. Mana akalar bu yerda sheriklari ham bor. Mana xudo xolasa bulardan sizlarga chiroyli qilib yordam beramiz. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Akalar mana bu birinchi qo'chqorimizga alohida ahamiyat berasizlar. Razrezlari, dakansa, oyoq kiyimlariga alohida ahamiyat berasizlar. Kassaklari nihoyatda baquvvat, oq yuz, oq quloq variantda mana. Tushlari qaranglar, tushlari ham nihoyatda chiroyli. İlk tish varianti akalar. Qaranglar. Hammasi xudo xolasa ilk tish. Oldin qaranglar, old tushlarini qaranglar. Old tushlari ham nihoyatda chiroyli. Mana bu ikkinchi qo'chqorimizga ham alohida ahamiyat berib qolasizlar. Ikkinchi qo'chqorimiz ham tushlari, orqa boshlari yaxshi, hamma yo'g'i ideal darajada simjun variantdan boqaman deganlar. Shoshilib aloqa ochib qo'ydi. Ilk tish ekan akalar. Bu yerda hammasi ilk tish ekan bu yerda jonivorlar. Xolasa ilk tish. Mana shu 4 tish. Mana buni 4 tish. Ha. Shunisi akalar 4 tish ekan. Akalar mana bizdan alohida ahamiyat berasizlar. Haqiqatan zo'ridan, noyobidan boqaman deganlar bugun aloqa ochib qo'yadilar. Bular xudo xolasa ishonchli olinganiga ancha bo'lgan dedingiz-a? Ancha bo'lgan. Xudo xolasa hali sovliq ko'rmagan. Paytda Qirg'izistondan yelkamdan o'tardi. O'sha paytda olib kelingan. O'sha mahalda olib kelingan mana o'zdan ko'p turibsizlar. 49, 59 ekan. Murodjon hozir nargilarni o'sha ko'rsatamiz. Aha. Keyin oxirida narxini aytamiz. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, mana o'sha 3 dona qo'chqorimiz ishlashlariga 100% garantiyasi bor. Mana yurish turishlari hamma yo'q go'zal. Mana akalar, Qo'ylar eplab bo'lmayapti, Murodjon. mana haqiqatan Siz ma'lumotini aytamiz. Bular xolosda bular ham hammasi bitta. hammasi bitta. Bo'y baslari 95 chiqaradi, birodar. 90 dan 95 gacha. 90 dan 95 gacha. 97 ham bo'lsa kerak endi. Vallohi hala. Mana akalar, xudo xolasa mana shu narsa mana. Xudo xolasa yebichlari haqiqatdan uzun bunisi. gazi kuchli mana xudo xolasa. O'ta kuchli. Nari qo'chqorlar bitta oldi. Oq yuzlarni qaranglar, qaranglar. Akalar, xudo xolasa qo'chqorlar hammasi qo'lga o'rgangan xudo xolasa. Jonivorlarning ishlashiga xudo xolasa 100% garantiyasi bor. Mana haqiqiy zo'rlardan. Abrorbek, o'zingiz ko'rib turibsiz, hozir qiyin bo'lyapti. Ikkitani eplab bo'lmadi, bittani sho'g'il oling. Buni narxi nima deymiz, Abrorbek? Narxi narxi, babi 6 tasini hech kim olmaydi. Hop, Bo'lsa bitta yo ikkita kerak bo'ladi. hop. Hammasini bitta narx aytay. Ha, bitta narx ayting. Optimaga bitta aytay, keyin tanlab olishga plus minus qo'laveramiz. Shunday. 6 tasini olishsin, xudo xolasa $1000 dan berishadi. Dastlabkilarni qilib beraman. Dastlabkasini Toshkentgacha qilib berasizmi? Toshkentgacha. Toshkentgacha. Agar bitta tanlayman desalar, o'sha metka qilib tashlanglar, kelishamiz narxini. Bo'ldi. Agarlar xolasa mana shuni tanlasa $1000 dan pastroq bo'lishi mumkin. Ha. Narigini tanlasa balandroq bo'lishi mumkin. qolganlari mana bu narsani ham ko'rsatib qo'ydik. Jonivorni qarang. Haqiqat akalar. Mana bunisi bor. Zo'r. Nihoyatda uzun ekan mana. Mana o'ta katta yirik bu ham. Oq yuzi. Telefonga ham akalar sig'maydi. Bunisi bor Murodjon mana. Mana to'shini ko'rsatib qo'ydik. To'shini qaranglar akalar. To'shini Mana qarang. shu o'zimga yoqadi Murodjon o'zi. Oq quloq, oq tumshug'idan akalar qaranglar. Ikkita qo'y. Haqiqat zo'r ekan qo'y qaranglar. Akalar havas qilganlar bilan vaqt mo'chasini bosib qo'yasizlar. Ayamay bosib qo'yinglar shu yerga. Boqqanga ham. Mana akalar, xudo xolasa mana olib tashlab qo'yinglar, xudo xolasa mana shunday bolalardan tushirib beradi akalar sizlarga, xudo xolasa. Shunaqa oq yuz, oq qulog'idan tushadi. Mana uzoq yillar bolalarni olib yuraverasizlar. Mana. Bitta o'shasa ko'rinaveradi-da. Haqiqatan bittada o'shasa razrezini qarang. razrezlar. Zakansa oyoq kiyimlari
Nihoyatda chiroyli mana. Yelkalari, Oq hamma yuz. yog'i. Ta'mirlarini nima yo'q qarang. Oq yuz, oq quloq. Oppoq-gana. Ha. Mana tishi, mana tishini 4 tish dedimmi? Mana 7 tishga chiqibdi, 2 tishdan endi. tishdan 4 tishga kadar endi o'tyapti ekan. Qaranglar, xudo xolasa qo'yga ishlashlari 100% mana garantiyalar bilan xudo xolasa berishadi. Mana opshi mana akalar qo'yimiz mana hammasi. Soni 6 bosh akalar. Haqiqiy yemini yeb turgan, hali solni ko'rmagan qo'yga qo'shgani bemalol mana tavsiya qilaveradi. Yuzini qarang, Murodjon, maqtasa arziydiganda. Havas qilib bittadan like bosib qo'ying akalar. Like bosadigan joyda ekan. Lekin avvalda qo'shqonlaringizga o'zim ham ko'rsatib qoldim. Qo'shqonlaringiz haqiqiy zo'r ekan mana akalar. Mana akalar xudo xolasa ishqibozlariga sotiladi. Aloqa chiqarasizlar, ekrandan nomerlarga, xudo xolasa Telegramlar bor. Qaysi qo'y yozsa, yetkani kontaktlashib olasizlar. Mana akalar. Hov. Mana shu videoni qilyapmiz issiqda. Aha. Mana shu videodan ko'rib turib, mana shu qo'yni soting desalar, yetkazib olib berib, boshqadan qaytadan video qilishga hech nima yo'q. Sharoit yo'q. Ha, mana shu videodan ko'ringlar mana. Bemalol qancha bo'lsa video qilib beraveraman. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, xudo xolasa mana shu videodan o'zlarining ma'lumotni olagansizlar, xudo xolasa. Lekin garantiyali qo'ylar, xudo xolasa. Bozordan kecha yo'sa Qirg'izdan kecha tushgan qo'ylar emas bu akalar. Xudo xolasa oldinroq mana Qirg'izdan Bishkekdan o'tgan. Hammasi razrezini o'zim ko'rib olganman-da bular. Hammasi bir qo'ra, bitta cho'ponni qo'yi, bitta qo'rada turaveradi ham akalar. Urushmasagan ham men o'zim ko'rdim. Xudo xolasa mana bunaqa qozosidan zo'rdan boqaman deganlar. Qo'ylarni Sizga buni liniyasi bor deb eshitganmid Abrarbek? Liniyasi bor deyishgan, mana shu qo'yni olishsin. Mana shu qaysi biri qaysi liniyadan bilmayman to'g'risi. Mana akalar, xudo xolasa liniyalari ham bor deb berishgan ekan. Lekin mana shu olar ekan. 19 shunaqa. 19 ham chiqsa kerak. Kalda katta